Allergiyasi bor, astmasi bor aka ukalarimizga Zominni eng zo'r joylaridan zo'r dacha topib qo'ydim. Dacha aylanasiga, tog' o'rtasiga barpo etilgan. Sharoitiga gap bo'lishi mumkin emas. Qarang, bu yoqda 2 kishilik xonalari bor. Bu yoqda 3 kishilik xonalari bor. Bu yoqda санузел lari bor. Bu yoqda спальный xonasi bor. Bu спальный xonasini ichida санузел larigacha bor. Bu tarafda ham спальный xonasi bor. Eng zo'ri, dachani orqasida yana bitta dachasi bor. Bu dachani ham atmosferasi vashim dahshat. Zo'ra, qarang. Bu dacha ham, qarang, tog'ni tagiga barpo etilgan. Gap bo'lishi mumkin emas. Qarang, bu dachani ham 3 ta беседка si bor ekan. Zo'ra. Dachani qarang, mana shunaqa shashlik qilish uchun joylari ham bor, yozgi oshxonasi bor, qishki oshxonasi bor. Xullas, komfort, akalar. Hozir pastki qavatini ko'rsataman bu dachani. Zominda eng zo'r dachalardan bittasi. Pastki qavatida ham санузел i bor, санузел ning ichida hamma sharoitlari bor. Bu tarafda mehmonxonasi. Mehmonxonasi nima debdi, aka?